Assalomu alaykum doktor. Mening varikozim homiladorlik paytidan qolgan. Hozir yana bezovta qilyapti. Nima qilsam bo'ladi? Ma'lumki varikoz oyoq venidan varikoz kengayish homiladorlik ko'p uchraydigan holat hisoblanadi. Bu haqda video ham tayyorlagan edik. Video napisaniyasida qoldirib qo'yaman. Kirib tanishib chiqishingiz mumkin. Nima qilishingiz mumkin? Agar sizda varikozni o'zi bo'ladigan bo'lsa, oyoqqa ko'proq dam bering. Ya'ni tikka turib ishlashingizga to'g'ri keladigan bo'lsa, yurib turing, oyoqni mushaklari ozgina ishlab tursin. Agar bir joyda tik turishingizga to'g'ri keladigan bo'lsa, uzoq vaqt 1 soat tik turgan joyingizda orada 10-15 minut oyoqni biroz ko'tarib o'tiring. Hamda kechqurun yotganda ham oyoq tagida ko'rpachani o'rab tashlab qo'ying, oyoqni biroz ko'tarib o'tiring. Elastik bint bog'lash mumkin hamda vena protektor vositalari bor, ya'ni tomirlarni, devorlarni mustahkamlovchi vositalar, shulardan foydalanishingiz mumkin. Bularni tomir kirurgiga borganingizdan keyin sizni tomiringizni holatini ko'rib turib o'zlari tavsiya qiladi. Ya'ni dori-darmonlar bilan davolashdi. Balkim sizni varikozlaringiz skleroterapiya bilan ketadigan bo'lsa, yo'qoladigan bo'lsa, skleroterapiya qilish kerakdir. Balkim operatsiya qilishga to'g'ri kelar, venalarni olib tashlashga to'g'ri kelar. Shuning uchun tomir kirurgiga boring va u kishini tavsiyalarini oling. Ungacha esa yuqorida aytilgan narsalar, ya'ni oyoqni ko'proqdan berish kerak, oyoqni ozgina ko'tarib yotish kerak, tosh narsa, baland narsa kiymaslik kerak va elastik bint bog'lash kerak. Elastik bint bog'laganda ham oyoqni kaft qismidan boshlab sonni tepasigacha bog'lanadi. Ertalab uyg'onganingizdan keyin turib yurib ketmasdan, ya'ni venalarga hali qon to'liq yaxshi quyilmasdan turib bog'lab qolish kerak. Mana shularga amal qilsangiz, yaxshi bo'ladi.